Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rossiya'ya ve Rossiya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Xabaringiz bor, sal oldinroq Amerika Qo'shma Shtatlarining qalami nigohidan da o'tkir agentligi Washington Post Ukrainaga, Rossiyaga o'tib ketgan yerlarni qaytarib olish uchun qancha muddat kerakligi haqidagi maqolani chop etib, Kiyevni o'z maqsadiga erishish uchun Moskva bilan yana 16 yil jang qilishi kerakligini uqtirgan edi. Italiyaning Politico agentligi esa 29 iyun kuni undan ham o'tib tushadigan to'g'rirog'i Ukrainaga Rossiya qo'l ostiga o'tgan yerlarni qaytarib olish uchun qancha askar kerak bo'lishi mumkinligi aks etgan axborotni e'lon qildi. Unga ko'ra, ya'ni Politico agentligining hisob kitobiga ko'ra, Ukraina armiyasiga Rossiyadan urush davomida Kreml nazoratiga o'tgan yerlarni qaytarib olish uchun umumiy 20 million askar kerak bo'ladi. Aks holda Kiyev Moskvadan hech qachon unga qo'shilgan hududlarni qaytarib ololmaydi. Ana kerak bo'lsa. Bu xabar Zelenskiyni o'tirgan joyida qaltiratgani aniq. Endi Washingtonni 20 yil o'tmishga qaytish uchun buyruq berganiga oid axborotga e'tibor qaratamiz. Diqqat bilan eshiting. Amerika Qo'shma Shtatlariga qarashli yerdagi urushlardan hamisha manfaatdor bo'lib kelgan qurol ishlab chiqaruvchi Raytheon konserni prezidenti Wesley Kramer 29-iyun kuni konsern mutaxassislariga bundan 20 yil oldin ishlab chiqarilishi butunlay tugatilib, muomiladan olib tashlangan Stinger portativ Zenit raketa tizimlarini qaytadan ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishga buyruq bergan. Ukrainadagi urush qancha uzoq davom etsa, oromi shunchalik lazzatli bo'ladigan Raytheon konserni prezidenti Wesley Kramerga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari allaqachon aniq yillarda bundan 20 yil oldin yaroqsizga chiqarib tashlagan Stingerlar Ukraina frontini ayni damdagi qahramonlariga va Kiyevni xalosgorlariga aylandi. Shu boisdan uni yangidan ishlab chiqarib, Kiyevga berish Raytheon prezidenti Wesley Kramerga ko'ra nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Negaki, Wesley Kramerning fikriga ko'ra, Ukraina urushi hali uzoq yillar davom etadi. Eslatib o'tamiz, 29-iyun kuni Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinken o'zini rasmiy bayonotida Ukrainaning kontrhujumi endigina birinchi bosqichdan o'tgani haqida ma'lumot berib, hali kontrhujumni yana bir necha bosqichi borligi to'g'risida dunyoni ogoh etgan. Mavzuni yana Qo'shma Shtatlarga aloqador xabar bilan davom ettiramiz. Jahon tanigan New York Post agentligining 29-iyun kungi xabariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Jo Baydenning oilasi olgan poralar miqdori 29-iyun kungi holat bo'yicha 40 million dollarga yetgan. To'g'rirog'i Amerika Qo'shma Shtatlari vakillar palatasining nazorat qo'mitasi raisi James Comer'ni dalillar bilan ma'lum etishiga ko'ra, Jo Bayden oila a'zolari hisobida chet eldan kelib tushgan 40 million dollar aniqlangan. Ammo James Comer'ni urg'ub berishiga ko'ra, bu hali boshlanishi, ya'ni hali tekshiruv davom etadi. Ayni paytda James Comer'ga shunisi qiziqki, bu pullarni qanchasi Bayden uchun kelib tushgani hozircha jumboq va Qo'shma Shtatlar vakillar palatasi nazorat qo'mitasi Baydenni poraxo'rligini isbotlash uchun o'z ishini davom ettiradi. Endi Kiyevni Amerika Qo'shma Shtatlari hosil qilgan botqoqlikdan olib chiqish uchun Fransiya va Germaniyani birlashishiga aloqador xabarga yuzlanamiz. Reuters agentligini bildirishiga ko'ra, 28-iyun kuni Munxen konferensiyasi hisobotida Parij va Berlinni birlashish masalasi qayd etilgan. Unga ko'ra, bordi-yu Germaniya bilan Fransiya o'zini mudofaa kuchlarini birlashtirmasa, u holda Ukraina urushi soyasida Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarni holiga maymunlar yig'lashi aniq. Boyisi Yevropa mudofaa borasida Ukrainadagi urush sababli yerdagi eng zaif mudofaga ega hududga aylandi. Endi Vengriyani Qurbon hayiti bayrami kuni Qur'oni Karimni yoqishga politsiya himoyasida ruxsat bergan shvetlarni lol qoldirgan harakatiga yuzlanamiz. Associated Press'ning xabariga ko'ra, 28-iyun kuni Vengriya parlamenti rasman Shvetsiyani NATOni qabul qilinishiga bog'liq
kararını kabul kılmasligini ilon etgan. Shu bilan shvetlarni Kiyev orzu qilgan NATOga qo'shilish masalasi yana keyinga qoldirildi. Bilmaganlar uchun alohida eslatma. Shvetsiyani NATOga qo'shilishiga NATO a'zolaridan faqat 2 davlat, u ham bo'lsa Turkiya va Vengriya qarshilik qilmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.